Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Boshlangan xayrli barakatli olsun. Xorazm viloyati Shavot tumani Ogahiy mahalladamiz. Hurmatli obunachilar, yaxshi qachar o'jaklarimiz sotuvga qo'yildi. Evvelki videoda alomin qolgan yurtdoshlarimiz uchun Asadbek topib kelibdi. Bugungi chistani aytib o'tadigan bo'lsak, 18-mart 2026-yil. Hurmatli obunachilar, assalomu alaykum Asadbek. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Siz jonlimisiz? Sog'liklar yaxshimi? Sog'omay yurtimiz. Xudo xolasa chiroylilardan topibsiz, qip-qizil sevetlarini. Evvelki videolarda ko'pchilik insonlar so'radi dedingiz, shunga topib keldingiz bu kichikroq variantlardan, budjetliroq variantlardan, to'g'rimi? Yana hurmatli obunachilar, bo'ylarına keladigan bo'lsak 1 metrda qo'yaveramiz biz. 1 metr hurmatli obunachilar, uzunliklar ham gap yo'q, kelajakda bor narsalardan bo'ladi, to'g'rimi? Shoxlar ham kichkina, ham shoxi bunday yashab kelganda shoxlari bunday bo'ladi. Necha oylik bulakani? Shu yashina girmanda berdi egasi biz. Yashina girmagan, endi to'shini bilmaysiz ham. Hurmatli obunachilar, bir 8, 9, 10 oylik o'rtasida bo'ladi. Unga bilmayman bir. 7 oyliklar bor o'xshaydi. Yana hurmatli obunachilar, ko'rib boraverasizlar, zo'r yeb ichishlarni pisandliga beramiz axil. Voy, yeb ichmasa biz. Yana orqa tomonlari zo'r ekan, 50 kelgan ekan, molati saqlasam bo'ladi. Hurmatli obunachilar, durishini qaranglar. Kuzilvajina. Asadbek, bu xalqimizni ko'p kuttirib o'tirmay, necha so'm bahasimi? Qani savdolashadigan aytib ayting mana. Qachirib o'tirmaymi? Qochirmang. 9 million so'm deyman. Medalashib o'tirmaymi? Endi savdolashamiz buni. Ha, savdolashamiz. Bunga 7,5 million so'm pul beradi Asadbek. Yakaga. 7,5 million so'm, yomon bo'lmadi. Bozor bilan bo'pman. Necha Men o'zimga ber yo'q, arzon bersa men ham arzon chiqaraman. Million kerakmidi menga? necha so'm bo'lsa kiradi? Bu 8 million 700 ming so'm bo'lsa beraman mana. Esa mana tepdagi 8,5 etib qo'yali. Yakaga. Hang, 8,5. 8,5 beravang. Doğru. Shunda 8 million 700 qaytib berasiz undan ham, yaxshimisi? Qo'l xayriniga yarashib beramiz. Yana hurmatli obunachilar, dastlabki nerada bu? Shavot bo'ylab. Shavot bo'yicha 5 soatni. Qimmat aytib turibman ya, bozordan chiqib. Buning bo'ylari shu bilan dengavora bor ekan, Bugun bozorda bor keldim men. Ekeli, buni quloqlari ulroq va parodniy narsading. Bundan jonivor nozikroq kelgan ekan, ekeli hurmatli obunachilar, ya. Telefon o'qqanda bu. Saç bo'yicha. Ina ko'r, bo'yina qarang. Ekeli yo'q, quloqlari ulroq ekanda, shunga hayron qoldim mana. Bir qo'chqarni puli bo'lsa, shuni deb ochiqchasini gaplayman. Bir qo'chqar 10 million so'm dedi bozorga borganda. To'g'ri. O'tgan vaqt, to'g'rimi? Bir kunimiz 3 million so'm. Arzimas pul beramiz buni. To'g'ri. Hurmatli obunachilar, yana ko'rib boraverasiz, uzunliklarni gap yo'q, kelajakda bor narsalardan. Ena. Uzunliklarni qarang, arg'ojak bilan arg'ojakka qaraganda balandroq ham ekan, oriqroq ko'rganing kichikroq ekan deydi. Shu bilan dengavora bor ekan bu. Bo'y ham balandroq demasangiz, lekin dengavora ekan. Hurmatli obunachilar, yana ko'rib boraverasizlar, lekin keptar narsa, kepli narsa ekan. Uzunliklarni ham gap yo'q. Buni bu ham shu ne bor o'xshaydi, 6-7 oylik. Yeb ichishni pisandliga berasiz, bir hafta. Ina hurmatli obunachilar, bo'chakni ko'rsangizlar, olib saqlasangizlar ham pand yemisizlar. Nima uchun deganda bu moldim boshqacha. Ina tuyoqlar ham stekan tuyoq, hurmatli obunachilar, dim zo'r kelishli. Orqa tomonlar ham bo'ladi ekan buni. Qarab keling, hurmatli obunachilar, sal o'ta xo'rlanibdi-dan ekili jonivor. Nasi zo'r ekan deyman-dan kelishli orqa tomonlar. Shuni aytaman. Buni necha so'm deymiz, Asadbek? Hang? 9 million so'm. Yey. Hech bo'lmasa shuni 8,5 ga qo'yib berali. 8,5 mi? Ha. 8,5 bo'lsa 8,5. Farqi yo'q. Yeb ichishni ham 8 ga beramiz. İkisini bir yerden alaman degene ikisini 8,5dan gitdimi? Vay gitse gitdik. Yani hurmatli obunachilar, ikisini bir yerden shunda 17 million bo'lan bu. İkisi bir yerde 17 million hurmatli obunachilar. Bemalol ko'rib olaverasiz. İkisi ham dengavora. Ene. Evvelki safar chiqarib bergan o'jakisam ishlar dinadi. Bir sergani yetib bo'lmasa, lekin rangi saraydi ona. 1 million so'm shavotli bir brata berdik ona. 8,5 million so'm, ha? O'zim olib berdim. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilib bog'lanib bo'lsa, ikisi bir joyda bo'lsa 17 million so'm dedi, 17 milliondan ham ozgina qo'l xayri qaytarsa bo'ladi. Asadbek qatib aytadigan odam. Men so'zi yaxshi bo'ladi-ku. Yana. Bemalol telefon qilib bog'lanib bo'laverasizlar. Asadbek bo'ladi, ishlaringiz omadli. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasiz. Arzon mallardan iloji boricha xalqni ta'minlab turing. Sog' bo'lasizlar. Bozordan chiqib beramiz ish qilib.